Milli Targ'ibot aslında bir milletin özlüğü, kimliğini asrab avaylaş. Ve bugün hükümde bana şu globalde, şu asrıda yegane dünya cemiyeti karşısında özünü, varlığını saklayıp kalış çünkü. Ve başka bir tamamdan ise bana şu aytıp ötkenimizdik mahalli ekspertlerinin bu meseleki dini basım sıfatı bakalegeni. Bugün hükümde demokratik davlat tushunchasi ya'ni Tojikiston uchun ham uning bir davlat sifatida tanlagan siyosiy yo'li demokratik bir davlat tushunchasi. Shuning uchun mana shunday bosimlar yoki xalqiga nisbatan ba'zi cheklovlar ijobiy deb baholanmaydi. Endi kiyinish masalasida bugungi zamonaviy dunyoda mana bunisi milliy yoki bunisi islomiy yoki mana bunisi xorijiy deb ajratish qanchalar imkonli, ya'ni milliy yoki milliy madaniyatga zid deyilyapti ekan hozir Tojikistonda. Mana shu milliy liboslar bilan xorijiy liboslar o'rtasidagi chegarani qanday qilib belgilash mumkin hozirgi zamonda? Milliylik aslida bir millatga mansubiyatni ifoda qilish tarzi, ya'ni shaklda. Milliy libos masalasi, ya'ni umuman kiyinish masalasi insoniyat tarixi bilan bir qatorda, ya'ni insoniyat tarixi bilan bir qatorda uzun va uzoq nima deydi, yillarga borib taqaladi. Chunki bir millatning asriy an'analarini nima deydi, bir millatning o'sha tarix davomida boshidan o'tkazgan siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy har qanday o'zgarishlarni ifodalab turadi. Aslida milliy libos masalasi yoki milliylik masalasi. Endi biz faqat libos haqida gapiryapmiz. Aslida milliylik tushunchasi juda keng qavramli, bir masala. İşte O'zbekiston, Tojikiston, Turkmaniston, Qirg'iziston yoki Qozog'iston aslida tub ildizlari bir bo'lgan davlatlar, jamiyatlar bo'lsak ham o'ziga xos milliylik ostida ma'lum bir shakllar, simvollari mavjud va buni kiyinishida ifodalaydi, yurish turishida ifodalaydi. Mana shu shaklda bu muhim bir unsur. O'sha ma'lum bir zamonlarda bu o'zgarib turgan milliylik tushunchasi. Chunki ya'ni millatlar davlatlar orasida o'sha davlatlarning ideologiyasini nima deydi, ifodalab turgan. Shuning uchun bugun biz texnologiya asri deymiz, bugun axborot asri deymiz, bugun kunda o'sha zamon va makon tushunchasi tamoman o'zgargan. Bugun g'arbdagi holat modernlik, ya'ni zamonaviylik sharqni nima deydi, o'z ta'siriga olgan. Ya'ni madaniyatlar almashinuvi shunchalik tezlikda jarayon bo'lyaptiki, bu bizni o'sha zamonaviylik va milliylik kabi tushunchalarimizni ba'zan o'sha nima deydi, yuzma-yuz kelishiga sabab bo'lyapti, ba'zan uyg'unlashishiga shunday sabab bo'lyapti. Biz bundan qochib qutula olmaymiz. Hozir aytyapsiz, zamonaviylik bilan milliylik o'rtasida chegara tortishning o'zi bir mushkul masala bo'lib qolgan. Mana shunday davrda kiyinish yoki yashash tarzi, masalan yashash tarzimiz ham o'zgarib boryapti. Qonunlar bilan nazorat qilinishi kerakmi? Jo'grafiyamizda bo'layotgan hodisalar bizning albatta o'sha siyosatimizni, iqtisodiyotimizni, ma'naviyatimizni, madaniyatimizni, madaniyatimizga bevosita ta'sir o'tkazadi. Bugungi Markaziy Osiyoni qurshab turgan dunyoni qaraylik. Masalan, Tojikiston bilan boshladik. Tojikiston bir janubiy yoki Afg'oniston va bu hududlarda o'sha terror, ya'ni irqi va uning millati bo'lmagan narsa. Buni bugungi kunda islom terrori shaklida baholashadi. Aslida terrorning hech bir irqi, uning dini bo'lmaydi. Ya'ni terrorning tahlikasi bo'lib turgan bir mintaqada yashaymiz va bu albatta bevosita bizning o'sha nima deydi, bir qancha ideologiyalar ta'siri ostida jamiyatdagi o'sha inson, ya'ni jamiyatimizni ta'sir qiladigan xususiyatlar juda ko'p demoqchi bo'lyapman. Hodisalar ba'zan
kelajak uchun tahdid sifatida baholanyapti. Ba'zan esa buning asosi bo'lmagan, ya'ni bilimga, ma'naviy ma'rifatga tayanmagan holda mana shunday nima deydi, o'sishlarning bir tahlika sifatida ko'rilayotganini ko'rishimiz mumkin. Talqin qilinayotgani desak daha yanada to'g'riroq bo'ladi. Talqin qilinayotganini ko'rishimiz mumkin va bu agar milliy manfaatlarga zid bo'ladigan bo'lsa, bu bir bosimga, hukumatlar tarafından bosimga aylanishi mumkin. Ya'ni bu bo'lmaydi deb ayta olmaymiz. Terror tahlikasi yoki har xil oqimlar tahlikasi haqida gapirarkanmiz. Endi bu yerda o'z-o'zidan bu qonun mana mutaxassislar tarafidan mana shu islomiy kiyinishga qarshi bo'lgan bir qonun sifatida talqin qilinayotgan ham aytib o'tdik. Endi bu yerda islomiy kiyim nima o'zi? Masalan, islomiy kiyim bilan milliy kiyim o'rtasida qanday qilib muvozanat o'rnatish mumkin? O'zbekistonda ham, Tojikistonda ham, umuman Markaziy Osiyoni aytadigan bo'lsak, har doim ro'mol o'raydiganlar bo'lgan, ochiq yuradiganlar bo'lgan sho'rolar davrida endi. So'rovlar davri bilan agar aytadigan bo'lsak, qiyoslaydigan bo'lsak, hozirda shu ro'mol o'raydiganlarning soni ortgani aytiladi va ro'mol o'rash tarzi ham, ya'ni uslub ham o'zgargan o'z-o'zidan. Endi shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, boshiga ro'mol o'raydiganlarni hammasini bu islomiy kiyim yoki o'ramaydiganlarni zamonaviy yoki bu milliy yoki bu boshqa deb ajratish qanchalik to'g'ri bo'ladi? Ajratish va buni qonunlar bilan nazorat qilish qanchalik to'g'ri bo'ladi? To'g'ri aytib o'tdingiz. Oxirgi yillarda mana shu jamiyatdagi o'sha manzaraga qaraganimizda mana shunday boshi yopiq ayollar deb aytsak balki mubolag'a bo'lmaydi. Boshi yopiq ayollarning ko'payganini ko'rish mumkin. Hozirgi kunda bugun hatto maktablar ochildi bugun. O'sha shahar ko'chalaridan o'tayotganimda o'sha farzandlarini kutib turgan ayollarning aksariyati tabir joiz bo'lsa o'sha hijob deymiz, hijobli ayollarni o'shada juda ko'p uchratdim. Bu esa oxirgi yillarga nisbatan juda mana shunday kiyim kiyinishni nima deydi tanlayotganlarning ko'payganligini ko'rishimiz mumkin. Endi diniy libos masalasiga keladigan bo'lsak, bu mintaqamizga islomiyat kirib kelgandan keyin asosan onalarimiz, momolarimiz boshlarini yopib o'rashgan. Va bu islom dini e'tiqodi ta'siri ostida bu jarayon yuz bergan. Shuning uchun buni milliylik bilan uyg'unlashgan deyishimiz mumkin. Lekin aytib o'tganimizdek, shakllar zamonaviy ta'sirlarga albatta ma'ruz qolganini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda jamiyatimizda shu asosiy nima deydi tepki yoki e'tiroz nimada? O'sha qora kiyimlarga qarshi, qora liboslarga qarshi. Bugungi kunda arab liboslari shaklida ifoda etilayotgan bularga qarshi e'tiroz bor. Aslida bugungi o'zbek hukumati liboslar ayollarning liboslariga mudohala qilish haqida hech qanday bir nima yo'q, ya'ni hech qanday ta'sir yo'q. Har kim o'zi erkin, emin erkin nimani xohlasa shuni kiyayotganini, shuni tanlayotganini ko'rishimiz mumkin. Lekin aytib o'tganimizdek, bugungi kunda o'sha ro'mol kiyishdagi shakllarni o'zgarganini uchratyapmiz. Ya'ni mening shu ko'rinishimdagidan boshqacha shaklda. Lekin buni ham hali aytib o'tganimizdek, albatta har bir vaqt zamonga ko'ra kiyim shakllar o'zgarib turgan. Lekin mohiyat o'zgarmagan, ya'ni bir e'tiqodni ifodalab turuvchi bir shakl shamoyil sifatida ifoda etishimiz mumkin. Endi dinda diniy libos degan tushuncha yo'q aslida. Mana shu diniy ahkomlarda,
ya'ni amr qilingan yoki qaytarilgan ahkomlarga qaraganimizda asosan o'sha axloqiy me'yorlar nazarda tutilgan. Ya'ni ma'lum bir vujudning ma'lum bir joylari to'silishi va buni ham fitna va shubhaga tushmaslik, uni oldini olish masalasi asosan inson manfaati ko'zlangan deyishimiz mumkin. Bu libos masalasida albatta bu yillar davomida makon va zamonga ko'ra farqli izohlangan. O'sha Hijozda ya'ni Makka Madinada nozil bo'lgan din islom o'sha tarqalishi dunyoning turli hududlariga tarqalganida albatta o'sha jamiyatlardagi mavjud milliy an'analar bilan uyg'unlashgan tarzda bu e'tiqod nima deydi hazm qilingan deyishimiz mumkin. Xuddi shunday Markaziy Osiyo xalqlari o'zini o'sha asriy milliy an'analarini tark etmagan holda islomiyatning ham o'sha ahkomlarini an'analarini ichiga olgan. Ya'ni bu madaniyatlarning ittifoqi shaklida ifoda etishimiz mumkin. Va buni cheklash, cheklovlar qabul qilish albatta inson markazli siyosat olib borayotgan davlat uchun balki to'g'ri bo'lmaydi. Bugun hali aytib o'tganimdek, buni hukumat qo'llovi bilan, dastagi bilan targ'ibot qilish natijasida bu an'analarni saqlashga tashviq qilish mumkin bo'ladi.